Men o'ldim. Lekin meni kim o'ldirganini bilmayman. Van Van! Putinchen! Xotining o'ldi. Men uni o'ldirdim. Ha ha. Van Van. Aslida so'nggi nafasinggacha mendan nafratlangansan, a? Seni majburlab olib qolganim uchun. Erkinligingni tortib olganim uchun. Van Van qo'rqma. Seni uyga olib ketaman. Meni yaxshilab eshitib oling. Van Vanga kim ziyon yetkazdi? O'sha qotillarni kim yubordi? Janob Fu, aniqladik. Xotiningizni tog'asi ekan.